Sanjar Mirat Şeyhov, Murat Şeyhov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz, qazo namozlarini kunduzi o'qisa ham bo'ladimi? Masalan, bomdoddan keyin rahmat debdilar. Qazo namozlarini kunduzi o'qisa bo'ladi. Bomdoddan keyin to quyosh chiqquncha o'qimagan afzal. Chunki quyosh chiqar paytida namoz o'qib bo'lmaydi. Bomdoddan oldin yoki quyosh chiqqandan keyin to peshingacha, peshinni o'qigandan keyin to asrgacha, asr o'qigandan keyin shomga yarim soat yoki bir soat qolguncha, shomni o'qigandan keyin xuftongacha, xufton o'qigandan keyin bomdodgacha qazo o'qilaveradi. Holatga qarab bo'laveradi. وانتشت روحي